Tezlikni oshirgan haydovchilarni pravasidan umrbodga mahrum qilish kerak. O'zbekistonda san'atkorlar amaldorga aylanmoqda. Oliygohlarda yangi o'quv yili uchun to'lov kontrakt narxlari oshirildi. Endi barcha chiptalar tabaqalashtirilgan narxlarda kamida 6 oy oldin sotuvga chiqariladi. Bugun avtomobillarga gaz quyish shoxobchalarida metan gaz narxi oshgani bo'yicha bir qancha xabarlar tarqalmoqda. Vodoprovod suviga mashina yuvsangiz, огород sug'orsangiz 2 380 000 so'mgacha jarima to'laysiz. Butun yurtni xonavayron qildik. Yo'q, o'g'lim, unchalik emas. Yurtimiz taraqqiy etyapti. Qanaqasiga taraqqiy etarkan? Quvur bor, lekin suvi yo'q. Sim tortilgan, lekin tok yo'q. Yo'llarda mashina kam, piyoda ko'p. Yo'lkalarda yurolmaysan, do'konlar to'sib qo'ygan. Poyezd bor, ammo oldindan chiptaga buyurtma berishing kerak. Chiptang tasdiqlanmagan bo'lsa, poyezddan qolaverasan. Kasalxonaga borsang, bo'sh joy yo'q. Joy topilsa, hol so'raydigan doktorning o'zi yo'q. Arz qilaman desang, eshitadigan biror kishi yo'q. Boshliq oldiga borsang, yordamchisiga jo'natadi. Yordamchini so'rab borsang, majlisda bo'ladi. Mabodo uyga kirsang, hammomda bo'ladi. Agar topgan taqdiringda ham ariza ber deydi. Yana ikki nusxada, keyin arizang aylana boshlaydi. Aylanaveradi, aylanaveradi, aylanaveradi.